Yaqinlaringizga quvonch va shodlik ulashuvchi go'zal va betakror ovoz sohibasi Sevara Ziyo bilan tabriklar vaqti. Alo. Da, Assalomu alaykum. Ne'matullo aka, yaxshimisiz? Rahmat. Sog'liqlar boshlangan xayrli, fayzli yana bir kuningiz, nurafshon bahoriy tongingiz muborak bo'lsin. Mening ismim Sevara Ziyo, radio boshlovchisi bo'laman. Muborak 61 bahor yoshlari bilan O'zbekistondan yaqinlaringiz tomonidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Kayfiyatlaringiz a'lo darajadami? Rahmat. Judayam yaxshi qo'shilib kelayotgan qo'shaloq bayramlar muborak bo'lsin. Ne'matullo aka, muborak 61 bahor yoshidasiz. Inshaalloh bunday yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Rahmat. Umringizga, rizqingizga Alloh baraka bersin. Rahmat, rahmat. Aytingchi, biz orqali sizni kim tabriklayapti? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, qizlarim bo'lsa kerak, qizim. Qizingiz bo'lsa kerak. Qayerdan bila qoldingiz qizingiz ekanligini? Endi baribir sezasizda bar. Aha. Judayam yaxshi. Demak, biz orqali sizni hamma farzandlaringiz tabriklab qolyapti. Dadajonni judayam qattiq yaxshi ko'raman. Umrlari uzoq bo'lsin. Dadam dunyodagi eng yaxshi otalar. Dadamdan-da baxtli odamman, sababi otam bor debdilar. Shunaqami? Rahmat. Judayam chiroyli niyatlar-u tilaklari bilan nomalarni yo'llayaptilar. Agar xo'p desangiz, ana shu tilaklarni siz uchun o'qib bersam maylimi? Mayli, mayli. Judayam yaxshi, judayam yaxshi. Noma, avvalambor men uchun qadr aziz bo'lgan qadrli va sevimli mehribon otajonim. Bugun qarshi olayotgan shukrona kuningiz bilan sizni chin yurakdan muborakbod etib tabriklab qolar ekanman. Sizga avvalambor uzoq umr, sog'lik, salomatlik, tinchlik, baxt, baraka tilayman. Dunyoda sizday mehribon, samimiy inson bu dunyoda kam bo'lsa kerak. Dadajon, bizni qo'llab-quvvatlaganingiz, har doim bizga mehr berganingiz va doim farzandlaringizni oqila tarbiya qilganingiz uchun sizga rahmat. Baxtimizga doim sog' bo'ling. Har bir yutug'imizda sizni hissangiz bor. Bizni quvontirganingiz, qo'llab-quvvatlaganingiz uchun va cheksiz ishonchingiz uchun rahmat dadajon. Biz farzandlarni hech kimdan kam qilmadingiz. O'zingiz sovuqlarda qo'lingiz muzlasa muzladiki, biror marotaba og'rig'ini bildirmadingiz. Dada, qo'ng'iroq qilib dada, unim kam, dada, bunim kam desam, xo'p, xo'p bolam deb. Biror marotaba men o'ynab pul topmayapman-ku demaydi. Axir sizlar uchun yashayapman deydi xokisor otam. Shunday xokisor otani ota qilib yaratgan Allohga behisob shukrlar bo'lsin. Dada, hammasi uchun Alloh sizdan rozi bo'lsin. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'ramiz. Kezi kelganda sizni to'g'ri tushunmagan bo'lsak, ba'zida farzand qilib xatoliklarga yo'l qo'ygan bo'lsak, bizni kechiring dadajon. Sizni juda-juda qattiq yaxshi ko'raman. Hammadan ko'ra ko'proq, ko'proq yaxshi ko'raman sizni. Baxtimizga yana bir bora omon bo'ling. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'rib qoluvchi farzandlaringiz. Rahmat, rahmat. Ko'nglingiz ko'tarildimi? Rahmat, judayam. Judayam ko'tarildi. Alloh yaxshi, rahmat. Aytar so'zlaringiz bo'lsa. Bularni baxtimiz chiqib, bizni baxtimizga bular hammasi sog' bo'lsin. Eson-omon hamma farzandlar, nevaralar hammasi eson-omon, bolalar hammasi. Maqsad niyatiga yetsin hammasi eson-omon. Sog' salomat bo'l. Nevara o'g'illar eson-omon yaxshi joylarda o'qishib, yaxshi joylarda yurishib, kelajakda yaxshi joylarga kuyov bo'lishsin. Ular kuyov bolalar bilan birga hammasi o'sha qarishsin. Bolalarning orzu havasini ko'rsin hammasi. Nima niyatsa niyatiga yetaversin hammasi sog' salomat bo'lsin. Judayam yaxshi. Sog'lik, omonlik, baxt, baraka sizni tark etmasin. Hayotingizda doim quvonchli kunlar ko'p bo'lib bo'laversin. Va ikki qator she'riy satrlari, keyin esa Ne'matjon aka siz bilan xayrlashamiz. Judayam yaxshi. Dunyoda g'amim yo'q, yo'qdir armonim. G'amim yo'qdir, Hamisha yuraman kulib. Davlatim yonimda turganin bilib, quvonchning borida g'amlarim kulib. Bu dunyo turguncha turing otajon, baxtiyor kunlarim ko'ring otajon. Nimani xohlasam muhayyo bo'ldi. Ko'zlarim quvonchu nurlarga to'ldi, birgina rahmatim aytishim qoldi. Bu dunyo turguncha turing otajon, baxtiyor kunlarim ko'ring otajon. Yonimda tog'dayim suyanchig'im bo'ling. Nogahon yiqilsam tayanchim bo'ling, xatoga yo'l qo'ysam tergovchim bo'ling. Bu dunyo turguncha turing otajon, baxtiyor kunlarim ko'ring otajon. Agarda ko'nglingiz ranjitgan bo'lsam, dilingiz yaralab og'ritgan bo'lsam, deyman-da men sizdan rozilik olsam, bu dunyo turguncha turing otajon, baxtiyor kunlarim ko'ring otajon. Orzu havasini ko'ringlar, sog' bo'linglar. Xudoga Rahmat. Hamma Xudoga omonat, sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat. O'zingizni ham ehtiyot qiling, vatanoshlarimizga ham alohida salomlar ayting. O'zingizni ehtiyot qiling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, sog' Omon bo'ling. bo'ling. Xo'p, rahmat, katta rahmat. Xo'p.